Alaykum, hurmatli obunachilar. Kanalni muntazam kuzatib kelayotgan biz, aziz muxlislarimiz, hurmatli obunachilar. Hozirgi kunda теплица mizda qaysi gullarimiz borligini bitta обзор qilib ko'rsatib o'tamiz. Теплица miz Allohga shukur, gullar bilan judayam chiroyli bo'lib bezanib turibdi. Hozir bizda mana bunday gullarimiz ham bor. Bularimiz azaliyalarimiz, shunaqa chiroyli holatda. Bularimiz hozir bizda 400 mingdan. Araukariya archalarimiz ham bor. Mana ko'rganinglardek, bularimiz bizda hozir 120 mingdan. Undan keyin теплица mizda mana gullar judayam ko'p. Ko'rib turganinglardek, gullarimiz mana rosayam ko'p. Har xil gullarimiz bor. Hozir mana shu tomonni bir qator ko'rsatamiz. Hozir araukariya archalarimiz o'sha xonaga qo'ysa bo'ladiganlaridan, ya'ni. Undan keyin sanseveriyalarimiz bor, ya'ni nima deydi, anavi allergiyaga qarshi sanseveriyamiz gigantlaridan bor. Теплица mizda hozir gullarimiz ko'p. Mana ko'rganinglardek, bemalol kelib xarid qilib ketsanglar bo'laveradi. Hammanglar taklif qilamiz. Shunda narxlar bilan qanday tanishamiz deydiganlarga, narxlari bilan Telegram kanalimizda narxi bilan qo'yib qo'yganmiz. Agar kimda оптом kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon qilsanglar ham bo'ladi. Agar dona kerak bo'lsa ham, telefon qilsanglar, Telegram kanalimni ссылка sini tashlab beraman. O'sha joydan ko'rsanglar bo'laveradi, qizlar, yigitlar, hammaga aytaman uni. Hozir endi bu tomonlarimizda ham bor, kameliyalarimiz bor bizda. Shunda anturiumlarimiz bor, три в одном, четыре в одном, har xillari bor. Sizlarga hozir men gortenziya gullarimizni ham ko'rsatmoqchi edim. Hozir gortenziyalarimiz bor, mana shunday chiroyli holatda, mana gullagan chiroyli holatda. Hurmatli obunachilar, qaranglar, qanaqa chiroyli bo'lib turibdi bularimiz. Bularimiz ham hammasi sotuvda bor hozir bizda. Undan keyin anturiumlarimiz, bularimiz 60 mingdan. Undan keyin bizda hozir bu три в одном larimiz, mana shunaqa chiroyli holatda bular, три в одном larimiz bor. Kameliyalarimiz ham chiroyli holatda, judayam endi gullashga kelib qoldi bular, ranglari bilinib qoldi. Hozirgi kunda ranglari bilinib qoldi. Kameliyalarimiz kattalari ham bor. Keyin заказ larda ham chiqazyapmiz. Emu Express, BTS, Starex, Uspostlar bilan ishlaymiz, hurmatli obunachilar. Bizni shartnomamiz Emu bilan, lekin chiroyli qilib olib borib berishadi, inshaalloh. Aglaonemallarimiz ham Diamond sortimiz mana shunaqa katta kattalaridan bor. Hozir ko'rsataman sizlarga. Mana bu judayam katta, tuvaklari bilan hisoblaganda ham вообще katta bularimiz hammasi. Hozir kameliyalarimiz, anturium gigantlarimiz mana hammasidan bor. Bular hozir bizda ko'proq три в одном, четыре в одном lari bor. Bular hozir bizda четыре в одном. Mana bularimizdan ham bor, kameliyani kichkinalari ham bor, har xil gullarimiz bor. Archalarimiz вообще ko'p, bularimiz 1,60lari. Orxideyamizni подарочный lardan qolgan mana shularimiz bor. Assalomu alaykum.